Bugunning hikmati. Katta tezlik bilan harakatlanib kelayotgan mashinani yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatdi. Obbo, shu yetmay turuvdi. Qo'shni Muhiddin akami? Deya haydovchi sekin yo'l chetiga to'xtab, mashina oynasini tushirdi. Xodim rasmiy munosabatda haydovchi bilan salomlashib, xatosini aytdi. Muhiddin aka, ikkalamiz shu ahvolda turishimiz juda g'alati bo'lyapti-da. Ko'zdek qo'shni bo'lsak, keling bir safar qo'yib yubora qoling. Bilasiz, men ham ishlayman. Erta ketib, kech qaytaman. Qaytganimda bolalarim uxlab qolishadi. Meni kelib ketganimni sezishmaydi ham. Ular bilan to'yib gaplashib o'tira olmayman. Shu bugun keliningiz ertaroq keling degandi. Kichkina qizimni tug'ilgan kuni. Hammamiz jam bo'lib nishonlamoqchi edik. Men uyga, oilam bag'riga shoshib ketayotgandim. Xizmatingizni tugatganingizdan keyin siz ham biznikiga chiqing. Mehmonimiz bo'lasiz. Xursand bo'lamiz, dedi haydovchi. Xodim nimalarnidir yozib turar ekan, sizni tushunyapman, lekin qo'yib yubora olmayman. Siz qoidani buzdingiz, dedi. Qani tushunganingiz? Axir yozyapsiz-ku. A tushungan odam shuncha gapdan keyin qo'yib yuboradi. Yana qo'shnimisha. Bo'pti, vaqtni olmasdan nima qilsangiz qiling, tezroq qo'yib yuboring, dedi haydovchi jahl bilan. Xodim yozgan qog'ozini haydovchiga uzatib, endi tezlikni oshirmang, oq yo'l, deb jo'natib yubordi. Haydovchining yensasi qotib, qog'ozni olib, nariga o'rindiqqa uloqtirdi. So'ng mashinasini haydash uchun tayyorlanayotib, yana uni qo'liga oldi va o'qiy boshladi. Said aka, bilasiz, meni bittayu bitta farzandim bor edi. Bundan 6 yil avval yuqori tezlikda kelayotgan mashinani tagida qolib, nobud bo'ldi. Haydovchi esa qamoqdan keyin oilasi bag'riga, farzandlari quchog'iga qaytdi. U balki istagan paytida farzandini quchib o'ynatar, erkalatar, shirinliklar olib berar, lekin menchi farzandimni boshqa ko'ra olmayman. Bag'rimga bos olmayman. To'g'ri, hech kim mashinamda kimnidir uraman deb rulga o'tirmaydi, lekin bu uni aybini oqlamaydi. Said aka, iltimos, yo'lda hushyor bo'ling, tezlikni oshirmang. Haydovchining ko'ziga bexosdan yosh qalqdi. Qo'shnisiga qilgan muomalasidan vijdoni qiynalib, mayus tortdi. Azizlar, darhaqiqat, yo'lda harakatlanayotganda tezlikni emas, hushyorlikni oshirgan ma'qul. E'tiborli bo'lish foydadan xoli emas. Yo'lingiz oydin va ravon bo'lsin. Bugunning hikmati.